Bu video homiysi RoboShop Arduino mahsulotlari do'koni. RoboShop do'konidan siz istalgan turdagi Arduino kit to'plamlari, 3D printerlar uchun filament va 3D printer ehtiyot qismlari hamda barcha turdagi datchik va sensorlarni topishingiz mumkin. RoboShop do'koniga o'tuvchi silkani video ostida qoldirib ketaman. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan yana Azizxon Akramov va Uzbek Coders kanali. Bugun biz sizlar bilan 3D printerlar mavzusini davom ettiramiz. 3D printer bilan yanada kengroq va yaxshiroq tanishib olamiz. 3D printer yordamida bir nechta foydali va qiziqarli narsalarni chiqarib ko'ramiz, obyektlarni. Buning uchun bizga birinchi o'rinda filament kerak bo'ladi. Albatta, O'zbekiston Respublikasining barcha hududlaridan ham 3D printer uchun filament topishning imkoni yo'q. Lekin RoboShop do'koni bilan buning barchasini iloji bor. Bu videomizning homiysi ham RoboShop do'koni hisoblanadi. RoboShop do'konidan bizga oq rangdagi 1 kilogramlik PLA filament jo'natilgan. Mana xarakteristikalarini ko'rib chiqishingiz mumkin. Mana shu filamentimizning xarakteristikasi hisoblanadi. Endi filamentimizni ochib ko'ramiz, do'stlar. Mana ko'rib turganingizdek, filamentimizning ichki tarafida ham o'zining maxsus xarakteristikalari mavjud bo'ladi va bu yerda vakuum paketda mahkamlangan oq 1 kilogramli PLA filamentimiz mavjud. Xo'p, endi biz bu filamentni ochib olamiz. Buning uchun sizlar istalgan kesuvchi buyum, pichoq yoki qaychidan foydalanishingiz mumkin. Mana filamentimizni ochib ham oldik. Endi filamentimizni 3D printerga joylashtiramiz va birinchi test soy pechatimizni amalga oshiramiz, do'stlar. Do'stlar, biz dastlab 3D printerning filamentini almashtirishimiz uchun 3D printerni ishga tushiramiz va yonishini biroz kutamiz. Mana ko'rib turganingizdek, 3D printerimiz ishga tushdi. Endi esa encoder yordamida unga buyruqlar berishni boshlaymiz. Dastlab encoderni bir marotaba bosamiz va printerimizning asosiy menyusiga kiradi. Displayda barcha xarakteristikalarni ko'rib turibsizlar. Displaydan, xo'p, biz nastroyka bo'limiga o'tamiz. Encoder yordamida u taraf va bu tarafga burib harakatlantirsangiz, albatta menyuda almashishni boshlaydi. Temperatura bo'limiga kiramiz va supply bo'limiga o'tamiz. Saplo bo'limidan saploning haroratini 200 ga qadar oshirib olamiz. 190 gradusdan 230 gradusgacha PLA filamentimiz eriydi, ya'ni ishchi holati o'sha gradusda bo'ladi. Plus minus 190 dan 230 gradusgacha bo'lgan haroratni tanlashimiz mumkin. Albatta, iloji boricha o'rta haroratni tanlashimiz kerak, masalan 200 yoki 210 yoki 215, o'sha haroratlardan bittasi bilan bemalol biz ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Mana 204 gradusgacha ko'tarib oldik. Bitta pastlatishga harakat qilib ko'ramiz. 200 gradus mana. Hop, saplomiz 200 gradusga yetib bordi. Endi esa nastroyka bo'limidan chiqamiz va menyudan ham chiqib, obzor bo'limiga o'tib, asosiy displeyning asosiy xarakteristikasini yoqib qo'yamiz va mana bu yerda ko'rinib turgan saploning haroratini 200 ga qadar ko'tarilishini kutamiz, do'stlar. Do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, bizning saplomizning harorati 200 gradusga qadar yetib bordi. Endi 3D printerning orqa tarafidan filamentimizning eskisini, ya'ni o'z boshqa rangdagi filamentni chiqarib olamiz va RoboShop do'koni tomonidan jo'natilgan filamentni printerimizga joylaymiz va do'stlar, demak, davom etamiz. Mana printerimizni aylantirib oldik va orqa qismida mana bu shakldagi katushkamiz turadi va katushkamiz joylashadigan maxsus joy ham, uskuna ham mo'ljal joylashgan bo'ladi. Va eng muhim va eng kerakli qismlardan biri filamentning ekstruder ham orqasida joylashgan bo'ladi. Ekstruderning ko'rinishi mana shu shaklda bo'ladi, do'stlar. Ekstruderlar ikki xil ko'rinishda, ikki xil shaklda, ikki xil turda bo'ladi. Ularning birinchisi bowden, ikkinchisi esa direct extruderlar. Yangi rusumdagi printerlarda asosan direct extruderlar ishlatib kelinmoqda, lekin mening
3D printerimning modeli biroz eskiroq bo'lganligi sababli mening printerimning ekstruderi Bowden ekstruderdir. Endi Bowden ekstruder orqali qanday qilib filamentni almashtirishni men sizlarga hozir ko'rsatib o'taman. Xo'p, buning uchun dastlab kamerani qulayroq joylashtirib olamiz. Va ekstruderimizning mana bunday maxsus joyi bor. Barmoq uchun mo'ljallangan. Bosganimizda bu yerda siljish yuzaga keladi mana. O'sha yerni bosib turib, mahkam tortamiz va filamentimizni ortga tortamiz. Mana bu yerni bosib, filamentimizni tortamiz. Hozir kamerani qulayroq joylashtirib olaman va sizlarga ko'rsataman do'stlar. Bosamiz va tortamiz. Bosamiz. Turganimizdek mana bosamiz siljigandan so'ng tortamiz filamentimizni asta sekinlik bilan tortganimizda filamentimiz chiqishni boshlaydi mana ko'rib turganingizdek filamentimizni chiqarib qoldik endi bizga kerakli bo'lgan rangdagi filamentni olamiz va buning o'rniga joylashtirib tiqib olamiz mana birinchi o'rinda filamentni olganimizdan so'ng mana bu maxsus uskunani joylashtiramiz. Filamentni joylashtiruvchi, ya'ni podstavka sifatida ishlatiladi bu printerimizga filamentni mahkamlab qo'yish uchun. Yangi filamentni olamiz. Mana o'sha Rabashop do'konidan jo'natilgan maxsus PLA filamentimiz. Filamentni bu yerga mahkamlab olamiz. Bu yerga mahkamlab olamiz do'stlar va filamentni joylashtirishni, ya'ni printerga upload qilishni boshlaymiz. Har qanday vaziyatda printerimiz filamentimizning uchi biroz qayrilgan holatda bo'ladi, chunki zakadovkada shunday mahkamlangan bo'ladi. Uchini biroz kesib tashlaymiz va ishimizni davom ettiramiz. Hop. Filamentning uchini biroz ko'p chiqarib olamiz. Qayirib olganimizdan so'ng uchidan biroz kesamiz. Mana uchini biroz kesib tekis holatga keltirib oldik. Osonroq bo'lishi uchun esa mana bunday gradsiya kessangiz bo'ladi. Mana bu shaklda bo'lsa juda ham oson va qulay shaklda filamentni almashtirish jarayoni amalga oshadi. Xo'p. Tekis aylantiramiz va yana ekstruderimizga qaytamiz. Ekstruderning mana bu yerda maxsus teshigi mavjud. Bu teshikdan o'tkazdirib olamiz va filamentimizni va ekstruderni yana bir marotaba mahkam bosib filamentimizni qaytadan kirgizishni boshlaymiz. Bu jarayonda bizga albatta pinsetning yordami ham kerak bo'ladi. Pinsetni olamiz va filamentimizni ushlab olamiz. Ushlab tortamiz. Va qo'yib yuboramiz, mana ko'rishingiz mumkin. Ushlab tortamiz. Ushlaymiz. Mahkamlaymiz, qo'yib yuboramiz, ushlaymiz. Ko'taramiz, qo'yib yuboramiz, ushlaymiz. Ko'taramiz, qo'yib yuboramiz. Ma'lum bir darajada shu ishni qayta va qayta amalga oshiramiz. Qachonki filamentimiz mahkam joylashib olmaguncha, ya'ni o'zining teflonovoy trubasiga yo'lagiga tushib olmaguniga qadar shu ishni davom ettiramiz. Bu aslida qiyin, keyin esa juda ham oson shaklda davom etadi do'stlar bu ish. Xo'p, mana yetarli darajada chiqib oldi. Mana endi ko'rishingiz mumkin, bu yerda teflonovoy trubada filamentimiz harakatlangani. Faqat e'tibor bilan qarasangizgina ko'rinadigan jarayon bu. Mana filamentimiz harakatlanib ketyapti. Turbanchi mana ortga tortaman biroz. Mana shu shaklda oxirigacha itarib olamiz. Qachonki filamentimiz to'xtab qolmaguncha. Itarish biroz qiyinlashib, qiyin shaklga kelib qoladi. Bu esa dalolat beradiki, bizning filamentimiz to 3D printerning saplosiga qadar yetib bordi va qolgan jarayonni printerning old qismidagi displeydan davom ettiramiz. Va joylab bo'lganimizdan so'ng mana bu konfiguratsiyalarni amalga oshiramiz. Menyu menyu bo'limidan Display bo'limiga o'tamiz. Display bo'limidan esa Display Passion bo'limiga o'tib, u bo'limdan Движение X, Y, Z 1 mm bo'limiga o'tamiz. Va u bo'limdan Extruder bo'limiga o'tib, Extruderimizni harakatlantiramiz. Taxminan bizga yetadi 20-30. 35-gacha bemalol qilsangiz bo'ladi. Men 32 qildim. Extruderimiz harakatlanishni boshladi, do'stlar. Extruderimiz harakatini esa mana bu kadrda ko'rishingiz mumkin. Kids
Dostlar, mana ko'rib turganingizdek, ekstrudorimiz harakatlanyapti va bizga filamentimizni itarib bermoqda mana. Ko'rib turibsizlar, filament chiqishda davom etmoqda. Men ortiqchasini olib tashlayman. Ko'rishingiz mumkin, kadrlaringizda ko'rinib turganidek, filamentimiz harakatlanmoqda. Lekin hali pechatga berilgani yo'q. Bu sababi biz menyu bo'limidan ekstrudorni harakatlantirdik, ya'ni filamentni itarib beruvchi Ya'ni filamentni itarib beruvchi maxsus buyruqni berdik. Biz bergan buyruq asosida ekstrudorimiz harakatlanadi va yetarlicha bo'lganidan so'ng o'zi ma'lum bir to'xtashni amalga oshiradi, do'stlar. Filamentimizni almashtirib bo'lganimizdan so'ng biz quyidagi buyruqlarni berishimiz kerak bo'ladi printerimizga. Albatta, mana bu yerda maxsus atsek mavjud bo'ladi. Atsekga 3D printerning maxsus fayllari joylangan, ya'ni G-kod joylangan chipni printerimizga joylaymiz va u yerdan mana bu yerda karta vstavlena buyrug'i chiqadi. Keyin mana bu yerda encoder yordamida obzor karta bo'limiga o'tamiz. Obzor karta bo'limidan biz o'zimizga kerak bo'lgan faylni tanlaymiz. Masalan, PCB wise yoki PhotoStand yoki NanoWise. Istalgan tanlashingiz mumkin. Xo'p, masalan, PCB wise ni tanlaymiz. Xo'p, stopper masalan, xo'p, stopperni ustiga bir marotaba bosib turib, biz bu yerdan pechatni boshlashimiz mumkin bo'ladi. Stopperni ustiga bosamiz va bu yerda bizning ekran displeyimizda sifrlar chiqishni boshlaydi, do'stlar. Ko'rib turganingizdek, displeyimizda sifrlar chiqmoqda. 200 gradus Saplomizning harorati, stolimizning harorati esa 60 gradusga ko'tarilib qoldi noldan, do'stlar. Stolimizning va saplomizning harorati yetarli darajaga yetib borgandan so'ng esa 3D printerimiz avtomatik tarzda pechatni boshlaydi. Bu jarayonga insonning aralashishi zarur emas, do'stlar. O'zi avtomatik pechatni boshlaydi va bizga kerak bo'lgan detallarimizni chiqarib beraveradi. Xo'p. Do'stlar, xo'p, shu bilan biz printerimizning filamentini almashtirib oldik. Endi esa bizga kerakli bo'lgan detal va modellarni chiqaramiz va sizlar bilan u modellarni obzor qilib, nima uchun kerakligini va qanday vazifa bajarishini tushunib olamiz. Demak, boshladik. Do'stlar, demak biz davom etamiz. Biz 3D printerda ma'lum bir detallarni yoki modellarni chiqarib olishimiz uchun bizga ma'lumki, albatta har bir modelning G-kodi bo'lishi kerak. G-kodni yaratish uchun esa maxsus ilovalar mavjud. Masalan, Cura slicer'i. Cura slicer yordamida biz hozir o'zimizning G-kodimizni yaratamiz, ya'ni modelimizni slice qilamiz va uni printerga yuklab chiqarib ko'ramiz, do'stlar. Xo'p, birinchi o'rinda modelni tanlab ochib olishimiz kerak bo'ladi. Kelinglar, boshlanishiga osonroq, yengilroq modeldan boshlaymiz. Masalan, men internetda ko'rib qolgan, ya'ni Dingworth saytida ko'rgan juda ham ajoyib model. 6-granlik holder. 6-granlik ruchlarni yig'ish uchun, bir joyda jamlash uchun, har doim bir joyda saqlab turish uchun juda ham qulay model. Ko'rib turganingizdek, anchagina katta gabaritga ega. Shu sababdan bu model menga yoqmadi va bir necha noqulayliklar tug'dirdi. Endi bu modelni biroz upgrade qilishimga to'g'ri keldi. Kelinglar, upgrade'ni men sizlarga ko'rsataman. Mana versiya 2. Xo'p, mana mening o'zimning shaxsiy versiyam, ya'ni upgrade qilingan versiyasi. Buni ham aylantirib olamiz. Farqni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bunga qaraganda kamida 3 barobar tezroq chiqadi, lekin vazifasi bir xil, do'stlar. Mana bu teshiklarga hayron bo'lishingiz mumkin. Bularni ham o'zini vazifasi mavjud. Bu teshiklardan samarez kirgiziladi va devorga qotirilgan holatda modelimizni devorga mahkamlashimiz mumkin bo'ladi yoki pegboardga ham mahkamlashimiz mumkin. Xo'p, albatta bunga qopqoqlar ham kerak. Ularni ham komplektdan topishingiz mumkin. Mana ko'rib turibsizlar, bizning modelimizning ustiga qopqoqlari ham mavjud. Bu qopqoqlardan 3 dona kerak bo'ladi. Bularni ko'paytirib olamiz. Xo'p, 3 dona qilib olamiz. Xo'p, bunisini o'chirib tashlab, mana bu uchalasini olib olamiz. Mana bu uchala modelni olamiz va bu tarafga joylashtirib qo'yamiz. Xo'p, oldinga surib olaman. Bu modelni ham olaman va oldinga surib olaman. Va nihoyat uchinchisini ham olib, oldinga surib olamiz. Mana bu katta modelni esa o'chirib tashlaymiz. Va mana bu keraksiz detalni o'chirib tashlaymiz, do'stlar. Belgilab olgan detalimizni delete tugmachasi yordamida o'chirib tashlaymiz va mana shu to'rtala detalni
pechatga beramiz. Undan oldin nastroykalarni to'g'rab olishimiz kerak. Napalneniyamiz 100% bo'lib qolgan. Bizga taxminan 10% napalneniya yetadi. Xo'p, materialimiz har doimgidek 260, speed esa 80. Shu 80 tezlikni 100 tezlikka chiqarib olamiz. Xo'p, travel cooling support, bizga supportlar kerak bo'ladi, albatta, poddержкалар kerak. Everywhere, xo'p. Build plate additionni ham to'g'rilab olamiz, skirt ko'rinishiga o'tkazdirib olamiz. Dual extrusionlar kerak emas. Asosiy nastroykalarimiz shular edi. Shu nastroykalarni to'g'rilab oldik. Endi pechatimizni slice qilishimiz mumkin bo'ladi modelimizni. Xo'p, slice jarayoni ketmoqda. Mana slice jarayoni o'z nihoyasiga yetdi. Bizning modelimiz 1 soat 37 daqiqada bu to'liq pechat bo'lib bo'lar ekan. Jami 53 sloydan iborat ekan. Mana bu sizlar ko'rib turgan ko'k joylar poddержкалар. Sizlarga oldingi videolarimda bu haqda to'liq ma'lumot berib o'tganman, do'stlar. Xo'p, poddержкаларimiz ham, barcha modelimiz tayyor. Endi modelimizni diskka saqlaymiz va printerimizga yuklab, pechat qilib ko'ramiz, do'stlar. Do'stlar, ko'rib turganingizdek, pechat jarayoni ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi modelni ko'chirib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, do'stlar, biz davom etamiz. Bizning 3D modelimiz chiqib bo'ldi. Men o'zi bir dona poddержкасini olishga ham ulgurdim. Endi poddержкаларning qolgan qismlarini ham olamiz va qolgan modellarimizni ham chiqarib, nima uchun kerakligini tushuntirib beraman. Xo'p, bizga buning uchun kerak bo'ladi minus otvertka, xo'p, utkanos poloskasi va bir dona samarez kerak bo'ladi. Bularda yordamida samarez nima uchun kerakligini men sizlarga keyinroq aytib o'taman. Bu kichkinagina lifehack bo'ladi videomiz nomidan, kanalimiz nomidan sizlar uchun. Xo'p. Birinchi o'rinda samarezni olamiz va chiqargan modelimizning o'rtasini belgilab turib, samarezni tiqib 1-2 marotaba burab qo'yamiz. Faqat qaytarib chiqarib olamiz va bu tarafdan ham mo'ljallab, o'rtasini mo'ljallab tiqamiz va samarezni 1-2 buraymiz. Ehtiyotkorlik bilan
va yuqori aniqlikda ishlaymiz. Mana bizda deyarli poddeshkalarimizni olib bo'ldik. Endi anchagina oson bo'ladi poddeshkalarni sug'urish. Endi minus atyorka yordamida poddeshkaning bo'sh joylaridan sekin astalik bilan qutulishni boshlaymiz. Do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, biz barcha poddeshkalarni olib bo'ldik. Endi keyingi modelimizni olishga o'tamiz. Faqat undan oldin men sizlarga bu modelni qanday ishlashi va nima uchun kerakligini tushuntirib o'taman, do'stlar. Xo'p, bu model ko'rib turganingizdek, bizga juda ham asqotadi. Nima uchun? 6 burchakli kluchlar mavjud. Barchamiz 6 burchakli kalitlar hayotimizda har jabhasida deyarli har kuni har bitta ravachchaning har bitta texnero kluchlarini biladi va har doim ishlatib keladi. Shu kluchlarni har doim topish, saralash va tartiblash biz uchun har doim muammo bo'lib kelgan. Bu muammoni esa mana shu qurilma yordamida yechsangiz bo'ladi. Mana bu 3 ta maxsus teshik orqali samarezlar mahkamlanadi. Samarez bilan devorga mahkamlanadi bu. Mahkamlanib bo'lgandan so'ng esa mana bu teshiklar xunuk turmasligi uchun mana bu qopqoqlar yordamida yopib qo'yiladi chiroyli qilib. Eng muhimi, bularning barchasi juda ham arzon tarzda 3D printer yordamida chiqarilgan sifatli, chiroyli original model. Demak, biz davom etamiz, do'stlar. Do'stlar, mana hozirgina sizlar bilan 3D printer yordamida chiqargan va poddeshkalarni olgan modelimiz ham tayyor bo'ldi va o'z o'rnini topdi. Mana ko'rib turganingizdek, juda ham qulay joylashuv va juda ham chiroyli interfeys uchun menimcha 3D printer juda ham kerakli uskuna hisoblanadi. 3D printerga kerak bo'ladigan filament, Arduino va boshqa ehtiyot qismlarni yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, RoboShop do'konidan topishingiz mumkin bo'ladi. Do'stlar, demak biz davom etamiz. Keyingi model sifatida men organizerni tanlab oldim. Bu organizer mayda detallar, ya'ni radio detallarimiz uchun mo'ljallangan. Bu yerda maxsus radio detallarimizning nomini yozib joylashtirish uchun maxsus atsaklar ham mavjud. Bu modelni Ruka Pop ismli rus blogeri yasagan, lekin juda ham ajoyib va qulay bo'lgani uchun menga bu model yoqdi. Internetda ko'plab modellarni ko'rdim, lekin aynan rezistorlar uchun qulay model topish men uchun biroz muammo va qiyinchilik tug'dirdi, do'stlar. Xo'p, bu modelning mana bunday idishi va yana qo'shimcha detali mavjud. Albatta, idish bo'lgandan keyin qolip ham bo'lishi kerak, do'stlar. Blokning, xo'p, bittalik ko'rinishi, ikkitalik ko'rinishi, to'rttalik, hatto 10talik, 5talik ko'rinishlari ham mavjud. Men bundan, xo'p, ko'proq 4talik va 2talik shaklda chiqarib olishni xohlayman. Xo'p, faqatgina bizga Rukapo blogeri faqat bittalik idishni bergan, 1talik blokni va 10talik blokni taqdim etgan. Men o'zim biroz ishlov berib, modelni modernizatsiya qildim va 2talik va 4talik modelni ham chiqarib oldim. Boshlanchiga 4 talik modellarni tanlaymiz va buni chiqarib olamiz, do'stlar. Selected center buyrug'i yordamida har doimgidek stolimizning markaziga joylashtirib olamiz modelni. Ko'rib turganingizdek, modelimiz ideal holatda joylashdi. Pasi ham setkalar bilan to'ldirib chiqilgan. Xo'p, hozircha idishni olib qo'yib turamiz va mana bu yerdan nastroykalarimizni ko'rib chiqamiz. Bu yerdan faqat supportni o'chirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Qolgan napalniyni va boshqa qismlarga tegmaymiz, slice qilamiz. Slice buyrug'i berildi. 2 soat 1 daqiqada 4 talik holatimiz chiqar ekan, do'stlar. Demak, buni ham saqlab qo'yamiz. Buni ham saqlab qo'yamiz. Xo'p.
Endi keyingi buni slice qilib olamiz bir yo'la. Ikkitalik idishni ham slice qilib olamiz. Buni ham selected center buyrug'i yordamida markazga moslab olamiz. Hop, bu idish ham juda ham qulay shaklda, lekin bu ikkitalik bo'lgani uchun biroz uzkiroq. Pechat davomida bu yiqilib tushishi mumkin. Shuning uchun biz bu yerdan build plate addition ni yoqib qo'yamiz do'stlar. Skirtni raft o'zgartirib qo'yilsa, bu yerda bizning pastki templateimiz hosil bo'ladi va modelimiz yiqilib tushishi va ko'pgina ko'ngilsiz holatlarni oldini oladi. Private tugmachasi yordamida ko'rib chiqamiz. Mana ko'rib turgansiz, pastda ko'rib turgan mana bu ko'p qatlam endi poddeshkaga o'xshaydi, lekin poddeshka emas. Vazifasi esa deyarli bir xil do'stlar. Xo'p, buni ham olamiz va saqlanit qilib olamiz. Va so'nggi 3-chi modelimiz qilib albatta idishni olamiz. Idishni ham slice qilib, xuddi shu xarakteristikalar bilan beramiz. Faqat bu safargi edition templateimizni raft emas, skirtga o'zgartiramiz va yana bir marotaba slice qilib, so'nggi modelimizni saqlanit qilib olamiz do'stlar. Saqlanitimiz o'z nihoyasiga yetdi. Nihoyat, mana do'stlar, endi bu modellarimizni ham 3D printer yordamida chiqarib ko'rishimiz va ishlatib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, ketdik. Take my eyes open to false reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, navbatdagi modelimiz ham tayyor bo'ldi. Xuddi biz slice qilganimizdek, pastki qatlam, ya'ni qo'shimcha poddeshka bilan chiqdi. Bu poddeshkani siz bundan biroz oldinroqdagi video, ya'ni slice qilish jarayonini ko'rib o'tdingiz. Modelimizni endi ko'chirib olamiz. Mana ko'rib turibsizlar, birgalikda ko'chadi, lekin mana bu tag qismini ko'chirish juda ham oson bo'ladi. Mana qarab turinglar, azizlar. Ana ko'rib turganingizdek juda ham oson shaklda ko'chirib oldik. Endi bizda polnotsenniy model mavjud. Demak, biz davom etamiz.
Do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, so'nggi detalimizning pechat jarayoni ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi bu detalni ajratib olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, pastki plita bilan pechatga berilgan va chiqarib olingan detalimiz ham tayyor bo'ldi. Do'stlar, mana navbatdagi pechatimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi bu modelni ham ko'chirib olamiz va albatta bu modelimizni ishlatib ko'rsatamiz. Qolgan biz oldinroq chiqarib olgan qoliplar bilan birlashtirib, qanday ishlashni va qanday umumiy ko'rinishga ega bo'lishini ko'rsatamiz do'stlar. Demak, ketdik.